Bugun Nosir akada tom suvoq. Tez-tez tugatib qaytamiz. Обед berammikan o'zi? Ha, beradi. Sep, sep. Do'stlaring bo'lsa yaxshi-da, ishing tez bitadi. Mana bu sep, mana bu yerga. Endi yurayda ish qilgin. O'zingni uyingda ish qilyapsan-ku. Ha, nima qilyapsan? Tez-tez qilinglar, hozir issiqqa qolib ketamiz. Tez-tez mana shunaqa qilib aralashtirsa bo'ladi-yu. Havodan qo'shilgan. Yomon bir patir-putur bo'lasan-da. Boshladim uni yana ishini. Ana tomga mana undan qo'yib yuboramiz. Bor, metrda olib kel, o'lchaymiz. Bor, olib kelma, ushlab turibman buni. Ya shunga ham sensala, mensala qilmalar. Osonki, mana devordan bunday chiqib olib tushsa bo'ladi-yu. Endi patir-putur bo'lasan, yoningda shoti turib, shotidan chiqsang bo'lmaydimi? Ha, hech narsa qilgani yo'q, ish qilaylik.